وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ Xulqlar din eng tamomisi Rasulullah Rasulullah amallarning zinatlisi Güzel ahlak güzel ahlak Quyosh muzni eritganday gunohlarni eritgay xulq saodatga muruvvatga Muhabbatga elitgay xulq xulqlarning eng tamomisi Rasululloh Rasululloh amallarning eng afzali Güzel axloq güzel axloq Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina va sayyiati a'malina إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد بس كيشاك درس مزة الله سبحانه وتعالى بلن بلدين آداب حق لك برغن ديك Alloh taolo bilan bo'ladigan odob xuddiki harabiy aytganlari kabi bu birinchi o'rinda inson o'zini noqisligini bilishligi bilan bo'ladi. Inson har tomondan olganda noqis. Inson hamma tomondan muhtoj inson. Inson o'zini muhtojligini qanchalik darajada his qilsa, shunchalik darajada inson Allohga muhtoj ekanligi, Alloh taoloni yordamiga muhtoj ekanligini his qilib boraveradi. Shundan biz balkim tushunsak kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hojatxonadan chiqqanlaridan keyin G'ufron aka deganlarini. G'ufron aka, ya'ni hojatdan chiqib Allohdan mag'firat so'ragan. Nimaga aynan hojatdan chiqqan paytda aynan shu duo qilinyaptiki, Allohdan mag'firat so'rayaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ulamolar aytishadiki, buning sababi hojatxonada kirgandagi ne'matni shukrini hech qachon ado qilib bo'lmaydi. Men bu shukrni ado qila olmadim, shuning uchun o'zing kechir degan ma'no bo'ladi bu. Inson shunchalik noqiski, o'zini ehtiyoji bo'lgan ichidagi hojatini ham Alloh taolo o'zi yordam bermasa chiqara olmaydi uni. Bu agar inson o'ylab qarasa, bu his qilsa juda ham katta bir ne'mat bu. Xoh u qanaqangi tomondan bo'lsin, shu hojatini chiqarishlik bo'layotgan bo'lsa, Alloh yordam bermasa inson chiqara olmaydi. Bu ne'matni inson his qilsa, o'sha ne'matga shukr qilishlikda qani men shukr qilyapmanmi deb o'ylasa, shukr qila olmaydi inson. O'sha uchun ey Allohim o'zing kechir meni noqisligimni degani bo'ladi. Yoki bo'lmasa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz o'qiganlaridan keyin, farz namozdan keyin astagfirulloh, astagfirulloh, astagfirulloh. Allohumma antas salam va minkas salam deb duo qilardilar. Nega? Bu ham ulamolar shuni aytishadiki, namozni joyiga qo'yib o'qiy olmadim, men noqisman men. Nima qilgan bo'lsam o'zing kechirgin deb Allohdan istig'for so'rayapti. Hattoki eng sharafli amal bo'lgan namoz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi, as-salatu khayru mawdu'. Ya'ni namoz eng yaxshi narsa, Usmon roziyallohu anhu gaplarim. Namoz eng yaxshi narsa. Ya'ni shuncha yaxshi amalni qilib turib ham bundan keyin istig'for so'raganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zing kechirgin deb. Demak, inson o'zini noqisligini qanchalik darajada his qilsa, shunchalik Allohga yaqinlashadi. Ikkinchidan, siz bilingki, hamma atrofdagi ne'matlar inson o'zidagi va atrofdagi hamma ne'mat Allohdan. Alloh taolo aytadiki, "Va ma bikum min ni'matin fa min Alloh." Sizlarda qancha ne'mat bo'lsa, hammasi Allohdan degan. "Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha." Agar Allohning ne'matini sizlar hisoblayotgan bo'lsanglar, sanaydigan bo'lsanglar, hisob kitob qila olmaysizlar. Bir kuni Sufyan as-Savri bilan Fudayl ibn Ayyob xufton namozidan keyin o'tirib Allohning ne'matini esladilar bir-birlariga to tong otguncha. Allohning ne'matini bitta-bitta sanagan, sana bo'lmaydi buni. Shu oyat uchun ular va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Allohning ne'matini
sanavering qancha ne'matlari bor. Biz bilgan ne'mat qancha? Bilmaganlarimiz qancha? Shuni bilingki, ne'mat faqat sizga Allohdan keladi. Allohdan boshqadan ne'mat kelmaydi. Agar sizga bir insonlar tarafidan bir kishi ihson qilib, yaxshilik qilib turgan bo'lsa ham, o'shani qalbini Alloh taolo sizga berib qo'yganligi uchun yaxshilik qilyapti. Bunda ham ne'mat sohibi Alloh taolo bo'ladi. Ota o'zini farzandiga, ona o'zini farzandiga qanchalik mehribon, lekin ularni qalbini kim mehribon qilib qo'ydi farzandga? Alloh mehribon qilib qo'ydi. Agar Alloh qalbni ulfatlashtirib qo'ymasa, inson hech qachon bir-biriga mehribonchilik qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, agar ikkita mu'min bir-biri bilan uchrashganda salom berib ko'rishib, qo'l berib ko'rishsa, ularning gunohlari xuddiki kuz faslida daraxtni bargi to'kilganday gunohlar to'kilib ketadi dedilar. Shunda Mujohid mana shu hadisda aytganda, Ikrima aytgan ekanki, bu juda oson-ku bu. Ikkita mu'min bir-biriga yo'liqsa-da, bir salom berishlik bilan hamma gunohi to'kilib ketaversa. Deganda aytgan ekanki, sen buni oson deb o'ylamagin degan. Alloh taolo Qur'onda aytganki, "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim, walakinalloha allafa baynahum." Agar yerdagi hamma mol-mulkni jamlasang ham, sarflasang ham, odamlarning qalbini o'rtasini birlashtira olmasding, deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Lekin Alloh ularning qalbini birlashtirdi. Alloh taolo qalblarni birlashtirganligi uchun mu'minlar bir joyda namoz o'qiydi. Qalblarni birlashtirganligi uchun bir-biriga salom beradi. Agar qalbni teskari qilib qo'ysa, bir-biriga o'ldiradi odamlar. Va buni ko'rib ham turibsizlar masalan voqelikda. Hech bir sababni tayini yo'q o'zi. Lekin mu'minlar bir-birini kerak bo'lsa o'ldirib ketyapti. Nega? Qalblar bir-biriga teskari bo'lganligi uchun. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, namozni safda tekis qilib turinglar. Yo tekis qilasizlar, yo Alloh taolo qalblaringni bir-birlariga teskari qilib qo'yadi. Alloh asrasin, agar qalblar bir-biriga teskari bo'layotgan bo'lsa, bu yomon narsa bu. Inson butun toqatini o'sha narsaga sarflaydi keyin. O'zi kuchini yomonlik qilishga sarflaydi, o'zi ham gunohkor bo'ladi va boshqani ham halok qiladi. Bu narsa Alloh taoloning ne'mati bu. O'shanday nimaki ne'mat bo'lsa bizdan, bizga Allohdan bo'ladi. Bu ne'matlarni hech qachon inson sanab oxiriga yeta olmaydi. Va Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytdilarki, Alloh bilan bo'ladigan odob birinchi qalbni Allohdan boshqaga qaramasligi bilan bo'ladi. Ya'ni umuman inson qalbida Allohdan boshqaga bo'lgan umidni uzib tashlash kerak. Agar shuni qila olsangiz, siz Alloh bilan bo'lgan odobni komil darajasiga yetkizgan bo'lasiz. Mana bu Ibn Qayyim aytganlarki, xuddi shu narsa tavhidning eshigi. Qalb faqat Allohga qarashligi, Allohdan boshqadan umid to'zishligi bu tavhidning eshigi shu. Qalbni Allohdan boshqaga ochib qo'yishlik shirkning eshigi bo'ladi. Bundan keyin hamma shirk mana shundan paydo bo'ladi. Nima uchun odamlar borib farzandni borib daraxtlardan so'raydi, buloqlardan so'raydi, yo bir shayxlardan, yo o'zi bir kimdir ta'siri bor degan odamlardan so'raydi, nega? Uni qalbida Allohdan boshqaga intilish bor, ko'ring. Mana shu uchun inson Allohdan boshqaga qarab ketaveradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda insonni mana shunday tavhidga ustida tarbiyaladi. Inson Alloh bilan muomalasini komil qilishlik uchun qalbi faqat va faqat Allohga qaragan bo'lishlik kerak. Ikkinchidan Alloh bilan muomalani komil darajaga yetkazaman degan odam amalini noqislikdan saqlash kerak. Ya'ni qo'lingizdan kelgancha amalni Alloh uchun to'liq bajaring. Fattaqulloha mastatotum. Qo'lingizdan qancha kelsa shuncha taqvo qiling. Bu uchun biz aytgandikki, Allohning shoirlarini hurmat qilishlik. Allohning shoirlari Qurtubiy rahimahulloh aytganlari kabi Alloh bizga vojib qilgan narsalar. Alloh taolo nimani buyurgan bo'lsa, o'sha narsani ehtirom qilishlik. Ehtirom qilish degani komil bajarishlik bilan bo'ladi. Bugun asosan shu haqda gapiramiz. Allohning shoirlarini bajarishlik bu ikkita narsa bilan bo'ladi. Birinchisi niyatni xolis qilishlik bilan bo'ladi. Agar amal har qancha go'zal bo'lib ko'rinsa ham, agar niyatda to'liq yaxshi bo'lmasa, u amal hisobga o'tmaydi. Amal bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh taolo aytadiki, men bilan sherik qilib qilingan amaldan men uzoqman degan. Ya'ni men bundan boyroqman, menga kerak emas bu amal degan.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, mana boshqa hadisda qiyomat kuni Alloh taolo odamlarni jazolagan paytda, mukofotlagan paytda riyo qilgan odamlarga aytar ekanki, boringlar kim uchun amal qilgan bo'lsanglar, o'shandan sizlar jazolaringni olinglar, mukofotlaring. Bu eng qiyin amal. Niyatni xolis qilib olishlik eng qiyin amal. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahuddin hunafa." Odamlar buyurilgan narsasi faqat bitta narsaga buyurilindi. U ham bo'lsa Alloh taologa ibodat qilishlik hanif bo'lgan holatlarida. Hanif. Hanif degani nima degani bu? Hanif degani botildan haqqga moyil bo'lib burilgan niyat bilan, qasd bilan. Faqatgina botildan haqqa burilgan odam hanif deyilmaydi. Hanif bo'lishlik uchun botilni tashlab yuz o'g'irib botildan qasd bilan. Ba'zi kishilar bor, botildan haqqa qarab burilgan, lekin o'zi bilmay burilib qolgan. Ota-bobosi shunday bo'lganligi uchun dinni ota-bobosidan meros olganligi uchun botildan yuz o'g'irib shu to'g'rilikdaman deb kelgan, o'zi bilmaydi lekin o'sha narsani. Mana bu odamni qilayotgan ibodati haqiqiy hanif kishini ibodati bo'lmaydi, chunki joy kelgan paytda bu o'zini o'sha nima samarasini ko'rsatadi. Demak, hanif bo'lishlik uchun qasd bilan qalbni avval to'g'rilashlik bilan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, innamal a'malu binniyati va innama likulli imri'in ma nawa. Hamma amallar niyatlar bilan bo'ladi. Har bir odamni o'zini nima niyat qilgan bo'lsa, o'shasi bo'ladi. Keyin bunga misol aytdilar. Eng katta amallardan hijratni misol qildilar. Agar kimniki hijrati Alloh va Rasuli uchun bo'lsa, uni hijrati Alloh va Rasuliga bo'ladi. Kimniki hijrati agar bir yetishadigan dunyosi uchun bo'lsa yoki uylanadigan bir ayol uchun bo'lsa, uni hijrati o'shanga bo'ladi. Kim nima niyatda bo'lsa o'sha. Mana bu narsa, mana hozir bir safda turib namoz o'qiymiz. Kimnidir namozi tepaga ko'tariladi, kimnikidir boshidan tepaga chiqmaydi, Alloh asrasin. Bu nima bilan bu? Niyat bilan bu. Ba'zan shunday bo'lib qoladiki, jamoatga kelib namoz o'qigandan ko'ra uyda uxlagan yaxshi bo'lib qoladi. Nega desa, uxlasa odam qayta u foyda oladi. Uxlaydi, rohatlanadi. Ba'zi kishilar namozga kelib, namoz o'qib gunohkor bo'ladi. Buni misoliga biz Abu Hurayraning hadisini aytgandik. Oxirgi kechagi majlisimizda birinchi bo'lib do'zaxga tashlanadigan odam kim? Qori olim kishi. Nega do'zaxga tashlandi? Niyati buzuq bo'lganligi uchun. Amal qilmaganligi uchun emas bu. Amal qilgan. Amalni ham eng komilini qilgan. Mujohid kishi. Eng zo'r amalni qilgan. Va sahiy boy odam eng zo'r amalni qilgan. Lekin uni amali uni do'zaxga kirgizyapti. Nega? Qalbini isloq qilmaganligi uchun, niyatni to'g'ri qilmaganligi uchun. Inson niyatsiz amal qilmaydi hech qachon. Lekin gap o'sha niyatni kimga qaratishlikda. Hatto ulamolar aytishadiki, agar Alloh taolo odamlarga niyatsiz amal qilinglar deganda edi, bu bajarib bo'linmaydigan ishni yuklagan bo'lardi degan. Ya'ni niyatsiz amal qilib bo'lmaydi, nima uchundir qiladi odam baribir. Hech bo'lmasa bir odamlar ko'rsin deb qiladi. Hech bo'lmasa roza tutganda yaxshi bo'lyapti, sog'likka yaxshi ekan deb tutish mumkin masalan. Roza tutganda. Agar o'ylab qarasangiz, niyatsiz amal bo'lmaydi, lekin o'sha niyatni Allohga qaratishlik kerak. Ana shu hanif bo'ladi. Hanif degan kishi hamma qasdini, butun vujudini birinchi bo'lib turib, qalbini, keyin amallarini hammasini Allohga qaratgan bo'ladi. Qul inna salati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin la sharika la va bidalika umirtu. Meni namozim va meni qurbonliklarim va tirikligim, o'likligim hammasi robbil alamin Alloh uchundir. Mana bu narsa juda ham muhim narsa. Bu Allohga taslim bo'lishlik, Alloh taolo uchun butun qarashlik. Alloh taolo buni misolida Ibrohim alayhisalomni bizga katta bir misol qilib, imom qilib ko'rsatgan. Imamul Hunafa deyildi bu kishi. Ya'ni hanifni ma'nosini tushundingizlar nimaligini. Hanif degani botildan haqqa qarab niyat bilan, qasd bilan haqqa qarab yurgan odam degani. Mana shu haniflarni imomi Ibrohim alayhisalom. Ibrohim alayhisalom u kishini millatiga bizga ergashlikka Alloh taolo buyurdi. Summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrohima hanifa va ma kana minal mushrikin. Ya'ni keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytayaptiki, Alloh taolo sizga vahiy qildikki, Ibrohimni millatiga ergashing. U Ibrohim hanif holatdagi kishi edi. Mushrik odam emas edi u kishi.
İz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Alloh taolo u kishiga taslim bo'ldi dedi. U kishi aytdiki, Ibrohim alayhissalom men Robbil alaminga taslimman dedi. Mana bu narsa juda muhim narsa. Ibrohim alayhissalom 80 yoshida farzandli bo'ldilar. U kishiga o'sha paytgacha farzand bermadi Alloh taolo. Ismoil alayhissalom bilan ular farzandli bo'ldilar 80 yoshida. Shu farzandi tug'ilgandan keyin, masalan o'zingiz o'ylang, bir necha yil farzand kutib yurib, farzandli bo'lgandan keyin Alloh taolo buyurdi, Imom Buxoriy rahimahulloh o'zining sahihida rivoyat qilgan bu hikoyani. Alloh taolo buyurdiki, Ibrohim alayhissalomga farzanding bilan ayolingni olib borib, hozirgi Ka'bani o'rniga tashlab kelgin deb. U Ka'bani o'rnida na bir daraxt bor, na suv bor, na uy bor, na odam yashaydi, na bir karvon o'tadigan joy yer. Sabablar 100%, hech nima yo'q. O'sha joyga borib tashlab kelgin deb Alloh taolo buyurdi, Ibrohim alayhissalom, "Ey Robbim, menga boshqa bir xizmat aytgin, men qilay. O'zingning yo'lingga da'vat qilish kerak bo'lsa, da'vat qilayin. Jihad qilish kerakmi? Men jihad qilay, lekin farzandimga indamagin" demadi. Hech ikkilanmasdan shunday farzandi bilan ikkalasini olib borib turib, o'sha yerga qumga shunday qo'yib, oldilariga bir meshta suvni qo'yib, birta jirob deydi arab tilida, bunday idishda xurmo bo'lgan xaltachada o'sha xurmo bilan suvni qo'yganda indamay orqaga qarab ketavergan. Xotini Hojar orqadan ahli yugurib turib, "Bizni qayerga tashlab ketyapsiz? Bu yerda odam bo'lmasa, joy bo'lmasa, nimaga bu yerga tashlab ketyapsiz bizni?" deganda indamasdan gapirmay ketaverganlar. Shunda ikki marta aytdi, uchinchisida aytganda ham indamadilar. Keyin "Robbingiz buyurdimi shunga?" deganda "Robbim buyurdi" degan. "Bo'ldi, unday bo'lsa ketavering, Robbingiz buyurgan bo'lsa bizni zoyi qilmaydi" degan. Mana bu tavhid bu. O'shanday muvahhid bo'lgan, hanif bo'lgan Ibrohim alayhissalomda ayolini gapirgan gapini qarang. Qayerga tashlab ketyapsiz deb turib, shunday cho'l joyga tashlab ketgan. Mana bundan biz ta'lim olishimiz kerak. Ayollar bu narsadan, bunday holatdan ta'lim olish kerak. Eriga tavhid ustida qanday yordam berganligini ta'lim olish kerak. Hijobdaman, niqobdaman degan ayollarni faqat o'zini shahvatidan boshqa narsa qiziqtirmay qo'ygan ba'zi o'rinda. Mana shu narsa sunnat, bu narsa tavhid ekanligini bilib turib ham dushmanchilik qilaveradi, bilib turib ham adolatsizlikka insonni chaqiraveradi. Mana bu holatga Alloh taolo baraka berdi. O'sha joydan Ka'ba qurildi, o'sha joydan Zamzam suvi chiqdi. Butun dunyo odamlari u suvni toshib ichadigan. Va Safo Marvada suv izlab yugurganliklari uchun qiyomatgacha butun odamlar Safo Marvada yugurishlikni Alloh taolo mashru qilib qo'ydi. Nega? Eslatish uchun, tavhidni eslatishlik uchun. Shu maqom Ibrohimda hozirgacha mashru bo'lib qoldi namoz o'qishlik. Ibrohim alayhissalom o'sha yerda namoz o'qiganliklari uchun bizga bu eslatadi. Alloh taolo taslim bo'ldi, u taslim bo'ldi. Alloh taolo u kishiga xatna qil o'zingni o'zing deganda 80 yoshida o'zlarini o'zlari xatna qilgan. 10 ta narsa fitratdan dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shundan 5 tasi boshda, 5 tasi odam badanida. Bular o'sha Ibrohim alayhissalomga Alloh taolo bir kalima va idibtala Ibrohim robbuhu bi kalimatin fa atammahun. Alloh taolo Ibrohimni bir kalimalar bilan sinab ko'rganida u kishi tamomiy bajardi u narsani. Deganida o'sha kalimatinni tafsirida mufassirlar aytishadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadisi bilan tafsir qiladilar. Bu kalimalar Ibrohim alayhissalomga Alloh taoloning bergan buyruqlari 10 ta narsa fitratdan. Buni Ibrohim alayhissalom boshlab bergan. 5 tasi boshda, 5 tasi badanda. Boshdakilari mo'ylovni qisqa qilishlik, soqolni uzun qo'yishlik, misvok ishlatishlik, burun chayqash va og'iz chayqash. Mana bu 5 tasi boshda. Ammo badandagi 5 tasi tirnoq olishlik, qo'ltiqni tozalashlik va avrat joylarini tozalashlik va xatna qilishlik va nechta bo'ldi? Va istinjo qilishlik 5-inchisi. Istinjo qilishlik. Ya'ni hammamiz tushunamiz istinjo ma'nosini. Mana bu narsalarni Ibrohim alayhissalom komil bajargan. O'sha xatna qilishlikda Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga xatna qilishlikni buyurdi. O'zini o'zi xatna qildi 80 yoshlik chol kishi. Hatto rivoyatda Buxoriy rivoyatida qaddum bilan qildi. Qadum bilan, qadum degani bu o'sha kesadigan bir asbob. Boltaga o'xshagan, teshaga o'xshagan bir kesadigan asbob bilan. Ba'zi qaddum deb ham o'qilinadi, ba'zi rivoyatlarda qaddum bu joyning ismi bo'ladi. Qaddum degan joyda o'zlarini o'zlari xatna qildilar. Alloh taolo hijrat qilgin deb buyurdi. Ibrohim alayhissalom hijrat qildi. Iroqni tashlab Shomga kelgan. Birinchi muhojirlardan kishi.
Ya'ni Alloh uchun o'zini vatan tashlab, o'zi hijrat qilishlik ishi juda og'ir narsa. Alloh taolo bu hijrat qilishlikni odam o'zini o'zi o'ldirishlikka tenglagan Qur'onda. Walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima. Agar biz ularga buyurganda o'zlaringni o'zlaring o'ldiringlar yoki yurtlaringdan chiqib ketinglar deb buyurganimizda edi, uni kamchilik odamlar bajarardi. Alloh taolo bizdan shu kamchiliklardan qilsin. Hamma ham Allohning buyrug'ini bajaravermaydi. Alloh muvaffaq qilgan odamlar Allohning buyrug'ini bajaradi. Ramazon Karim keladi, Ramazon Karim ketadi. Hamma ham gunohi kechirilib chiqadimi shu oydan? Yo'q. Kimni gunohi kechiriladi? Ramazon kelib, Ramazon chiqib ketganda kimni gunohi kechiriladi? Alloh taolo kimga muvaffaq qilgan bo'lsa o'sha, kim sabablarni ushlagan bo'lsa o'sha. Alloh muvaffaq qilgan odam sabablarni ushlaydi. Mag'firat sabablarini biz Ramazonga kirib kelish paytida istatgan edik. Mag'firat sabablari, gunohni tark qilishlik, tavba qilishlik va shu bilan birga ibodatlarni mana shu tirishib ibodat qilishlik, vaqtni zoyi qilmaslik. Bu Ramazon sanoqli kunlar. Ayyamun ma'dudat dedi Alloh taolo, qisqa kunlar o'tib ketadigan vaqtlar bular. Demak, mana bu Alloh taolo aytayaptiki, agar ular sizlarni o'ldiringlar, o'zlaringni o'zlaring yoki yurtlaringdan chiqib ketinglar deganimizda uni kam odam bajarardi. Agar ular bizni buyurgan buyrug'ini bajarganlarida edi, bu juda ham o'zlariga yaxshi bo'lardi. Biz ularga o'zimiz tarafimizdan katta bir ajrlar berardik va ularni to'g'ri yo'lga hidoyatlagan bo'lardik. Demak, insonni to'g'ri yo'lga yo'llanishligini eng katta sabablardan biri Allohga to'at qilishlik bo'ladi. Allohni buyurgan buyrug'ini, hatto sahobalar aytishadiki, agar Alloh shuni bizga buyurganda biz qilgan bo'lardik degan. Va qildilar ham. Yurtlaringdan chiqinglar degan paytda yurtidan chiqib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima desalar shuni bajarganlar. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidda o'tirganlarida Ibn Mas'ud masjid eshigidan kirgan paytida o'tiringlar dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. O'tiringlar deganda nima uchun aytganliklarini tushunmasdan turib ham Ibn Mas'ud shunday o'tirib olgan ekan o'sha yerda. O'tiringlar deganlarini Rasululloh o'tiringlar deganligi uchun. Keyin Rasulullohning ko'zlari tushib Ibn Mas'ud bu yoqqa kelgin deganlar. O'tiringlar desa shu masjidga kirgan joyda eshitib qolgan Rasululloh o'tiringlar deyapti deb turib, u joyda o'tirib olgan. Rasululloh oyoq kiyimini yechsalar, oyoq kiyimini yechdilar sahobalar. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam peshin yoki Buxoriy rivoyat qilgan hadisda peshin yoki asr namozini bittasini 2 rakat o'qib qo'ydilar adashib. Unutib 2 rakat o'qidilar. Odamlar Rasululloh tomonidan 2 rakat o'qidi, namoz o'qib bitgandan keyin 2 rakatdan salom berib Rasululloh turdilar, xuddiki Rasulullohni yuzlaridan bir narsadan g'azablangan kishiga o'xshab turganlar. Keyin masjidni bir chekkasida xurmoni bir kundasi bor edi. Borib xurmoni kundasiga qo'llarini tashbih qilib, mana bunday qilib, yuzlariga qo'yib xurmoga suyanib o'tirdilar. Shunda ba'zi qavmda shoshilganlari chiqib ketdilar masjiddan ishi zarli odamlar. Odamlar aytdiki, namoz qisqaribdi ekan deb o'yladi. Hech kim Rasulullohga, "Ey Rasululloh, 2 rakat o'qidingiz." demadi, xato qildingiz demadilar. Hatto Abu Bakr va Umar bordi qavmda ichida, ular ham jur'at qilmadi gapirishlikka. Zulyadayn degan bir sahobiy bor edi, shu kishi borib, "Ey Rasululloh, namoz qisqardimi yo unutdingizmi?" degan. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Ikkalasi ham bo'lgan emas" degan. "Unutmadim ham, namozim qisqargan." U kishi aytdiki, "Rasululloh, 2 rakat o'qidingiz." Shunda Rasululloh sahobalarga qarab, "Bu nima deyapti Zulyadayn?" deganda, "To'g'ri, Rasululloh, 2 rakat o'qidingiz." Shunda turdilardan keyin yana 2 rakat o'qib sajdaga savol qildilar. Ya'ni bu mahalli shohid chiki Rasululloh 2 rakat o'qiganlarida hech qaysi sahobiy indamasdan 2 rakat o'qidilar. Qibla o'zgarganligini qarang voqeasini. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Qodina ro taqalluba va chayka fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardoha." Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelgan paytlarida qiblasi Baytul Maqdis edi. 16 oy yoki 17 oy. 16 yoki 17 oy Baytul Maqdisga qarab namoz o'qidilar, lekin qiblasi Ka'ba bo'lishligini Rasululloh ich-ichlaridan xohlardilar. Shunda osmonga qarab-qarab qo'yardilar, bir vahiy tushib qolsa, qiblani o'zgarishligi bilan bir vahiy tushib qolsa deb osmonga qarab-qarab qo'yardilar. Alloh taolo xuddi shuni oyat qilib aytdiki, sizni osmonga qarab-qarab qo'yishliklaringizni biz ko'rib turamiz. Yuzingizni Ka'baga qarating dedi. Yuzingizni Ka'baga qarating deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday Ka'baga burildilar,
sahobalar Ka'baga burildi. Qubo masjidida namoz o'qib turgan paytlarida Abu Saidning rivoyatida keladiki, bir kishi kelib turib, Qubo masjidida namoz o'qib turgan odamlar ruku holatida bo'lgan. Holatni tasavvur qilingda, ruku holatida turganda u kishi aytdiki, "Men guvohlik berib aytamanki, Rasululloh bilan namoz o'qib kelyapman. Hozir qibla o'zgardi. Baytul Maqdis narigi tarafda bo'lsa, qibla bu yoq tarafda." Ya'ni bu Quboga nisbatan Baytul Maqdis tepa tarafda, shimol tarafda, nima Ka'ba janub tarafda tamoman teskari 180 gradus teskarida. Qibla o'zgardi, hammalaring qiblaga qaranglar, Ka'baga qaranglar deganda rukuda turgan holatda o'zgardilar. Rukuda turgan holatda sen nima deyapsan hali o'zgardimi deb o'sha namozni ichmasa tugatib olish kerakmidi deb o'ylaganda. Yo'q, o'sha namozni ham tugatdi. Hatto rukudan turmadilar. O'sha holatda o'zida shunday burilib turib imom bu tarafga o'tdi, ayollar orqadakilar bu tarafga o'tdi, rukuda turgan holatida. Mana bu tamoman Allohga bo'ysunishlikni tamomiy ko'rinishini sahobada ko'rsatib bergan. Ana o'sha odamlarga agar Alloh taolo o'zlaringni o'zlaring o'ldiringlar yoki yurtlaringdan chiqib ketinglar deganda qiladigan odamlar shular edi. Tamoman Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima desalar shuni bajargan. Hijob oyati tushgan paytda ko'chada ketayotgan ayollar eshitgan zahoti lattalarini shu yirtib boshlariga o'rab ketgan. Ansor ayollari o'sha paytda xuddi ko'chada qarg'alar ketganday qop-qora lattaga o'ralib kirib ketgan emas. Bir og'iz oyat va qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna va yahfazna furujahunna va la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha oyati bilan mana shu mu'mina ayollar avratlarini to'sib yursin. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda ayol kishi avrat deyilgan. Al mar'atu awra. Ayol kishining o'zi avrat. Bo'ldi, menga qanoatlantir, menni nima hikmati bor buni degan narsa umuman mumkin bo'lmaydi musulmon kishiga. Modomiki islomda da'vo qilayotgan bo'lsa, buni ma'nosini menga tushuntirib ber demaydi mu'min odam. To'g'ri, hikmatsiz bo'lmaydi hech narsa. Lekin buyruqni bajarishlik hikmatga to'xtalib qolmaslik kerak. Qachon shuni hikmatini bilsam, keyin qilaman degan odam mu'min bo'lmaydi odam. Ibrohim alayhisalomga farzandi o'zi bilan birga yuradigan bo'lgan paytida, bilasizmi, o'zi qarilikda topgan farzandi yuqorida aytganimiz kabi. Bola 7-8 yosh haligi otasiga endi yordam berib, orqasidan yugurib yuradigan bo'lgandan keyin Alloh taolo farzandingizni so'y deb buyurdi. Siz o'ylang, o'sha paytda Ibrohim alayhisalom farzandini so'yish paytida hech qachon shu oxirigacha so'yalmayman deb o'ylamagan, tamom so'yishni niyat qilgan. Farzandiga aytganki, o'g'lim, men tushimda sizni so'yapman ekan. Nima deysiz deganda, 8 yoshlik bola aytdiki, "Ya abatif almatu umar, satajiduni inshaalloh minas sabirin." Ey ota, nima deb buyurilgan bo'lsangiz, shuni qiling, men sabr qilaman degan. Sabr so'zini ishlatgan. Men chiday, Allohning buyrug'iga chidayman degan. Allohning buyrug'iga sabr qilishlik bu katta narsa bu. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytganlar, biz mana shu yetgan erishgan narsalarimiz yaxshilikka hammasiga sabr bilan erishdik degan. Sabrsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Faqat o'zimizni maishatimiz kelganda biz rozi bo'lsak, maishatimiz kelmagan paytda bir sabrsizlik qilsak bu to'at bo'lmaydi bu. Farzandini obordi, qo'l oyog'ini bayladi, falamma aslama va tallahu lil jabin va nadaynahu ayya Ibrohim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Inna hadha lahu al-bala'u al-mubin. Uksh Ibrohim alayhisalom va Ismoil alayhisalom Allohning buyrug'iga taslim bo'ldilar. Ota o'zini o'g'lini so'yishga tayyor bo'ldi, farzand so'yilishlikka tayyor bo'ldi Alloh uchun. Alloh uchun so'yilishlikka tayyor bo'ldi, yosh bola hali. Ota o'zini pichoqni shu bo'yniga qattiq kuch bilan tortgan paytda pichoq kesmagan. Mana shu paytda, o'sha pichoqni qattiq tortayotgan paytda Alloh taolo nido qildiki, "Ayya Ibrohim qad saddaqta ru'ya." Tamam, imtihondan o'tdingiz degan. U kishi hech qachon xayoliga kelmaganda Alloh taolo bunchalik darajada Ismoilni qutqarib qoladi degan narsa. Bo'ldi, so'yildi o'g'lim deb o'ylagan. O'zi so'yapti qo'li bilan, boshqa narsa emas bu. O'g'ling deb so'yishga berib yubor birovga deganda ham yengilroq bo'lardi. Yo'q, o'zing qo'ling bilan so'yasan shuni degan. Mana shu yerdan bizga ma'lum bo'ladiki, buni hikmatini siz istab o'tirmang. Alloh taolo bizga bir narsani buyurdimi? Buni hikmatini istab o'tirmasligimiz kerak. Inshaalloh Alloh bu suhbatimizda hali davomi bor. Alloh taolo hammamizni mana shunday musulmon bo'lishlikka o'z nasib qilsin. Islom degani bu, musulmonchilik degani bu
Allah Teala'ya teslim buluştuk yani. Huddiki İbrahim Aleyhisselam'da اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَلَمِينَ Rabbisi etti ki teslim bu degen de min Rabbil Alemin'e teslim ben degen. Allah Teala hemimizde ben şunu Müslümanlardan kısın. Subhaneke Allahümme bihamdik neşhedü ve la ilahe illa ent estağfiruke ve netubu ileyk. Hulklar din en tamamisi Resulullah, Resulullah Amellerinin ziynetlisi Güzel ahlak, güzel ahlak